Hurmatli obunachilar, xormeylar, yaxshimisizlar? Mana bu Kattaqani mahalla. Bu Kattaqani ko'cha, bu Kattaqani korzinka. Bu yerda Kattaqani depo mol tushyapti. Uyimizga joylashgan joyimiz mana bu yerda. Mana shu uchastkamiz sotilyapti. 1,5 sotuq. Uy egalarining nomeri bu. Agar kimgadir kerak bo'lsa, opsiyani yana qoldiraman. Katta ko'cha, ko'ryapsizlar mana, katta ko'cha. Plus o'zingizlar ko'rishingiz mumkin. Yo'l yuzi, fasadi ham bilmayman 30 metrmi, 40 metr chiqadi fasadi. Uyi mana ko'rinishi, o'zingizlar ko'rishingiz mumkin. Opa, kichkina eshik ochib qo'yilgan, fasadi katta. Oldida yana 30 metrlik огород bor. Bu joylashgan obyektimiz nijiloy uchun juda mos tushadi. Kimdir do'kon yoki ofis qurmoqchi bo'lsa, bu joy juda ham shikalat joy. Narxi keladigan bo'lsa, 1,5 sotuq uchun egalar tomonidan 65 ming so'ralyapti. Pastga men raqamlarni chiqarib qo'yaman. Bemalol egalari bilan o'rtada makler anaqa bilan, nima realtor bilan gaplashish shart emas. Egalari bilan gaplashinglar, aloqaga chiqinglar, baraka qilinglar. Xudo xolasa, kim olsa ham xayrli bo'lsin. Juda ham joy zo'r. Lokatsiyani aytdim, Kattaqanida joylashgan. Kattaqanidan shu 20-kvartal qarabga turishda joylashgan. Kimgadir uy joy bo'yicha reklama kerak bo'ladigan bo'lsa, raqamni ham chiqarib qo'yaman. O'zingizlar ehtiyot qilinglar, salomatliginglarni asranglar. 65 ming AQSh dollari 1,5 sotuq uchun so'ralyapti. Yana bir marta aytib ketyapman. Bemalol telefon qilib, uy egasi bilan kelishib ovursanglar bo'ladi. Hammanglarni Alloh o'z panohida asrasin, omadinglarni bersin. Salomat bo'linglar.